Tesla'ning Cybertruck yoki Cybertruck moshinasi internetni portlatishda va memlar uchun manba bo'lishda xizmat qilar ekan, men bo'lajak investor sifatida bu haqiqiy geniy moshinaligi va u Tesla'ga qanaqa foyda olib kelishi mumkinligini gapirib beraman. Assalomu alaykum aziz muxlislar, siz bilan kamina Nozim Nizomovich va bizning kanalga xush kelibsiz. Obuna bo'lishni unutmang, chunki bizda dunyoning muvaffaqiyatli insonlari haqida ma'lumotlar va ular atrofida ro'y berayotgan voqealarni ham gapirib beramiz. Videoni boshlashdan oldin like bosing. Demak, boshladik. Bugungi videoda biz Cybertruck haqida gapirar ekanmiz. Avvalambor uning ko'rinishi aynan shunaqa bo'lishi kerak edi. Ha, aynan shunday. Siz uni birinchi marta ko'rganingizda u sizga qanaqa taassurot qoldirgan edi? Kelajak mashinasi sifatidami yoki qandaydir bir shafqatsiz ko'rinishdami? Javobingizni izohlarda kutib qolaman. Cybertruckning dizayn haqida cheksiz bahslar va gaplar bo'lmoqda, ammo hammaga muhim bir fakt yetishmayotganga o'xshaydi. Tesla kompaniyasi Cybertruckning dizayni yaratish jarayonida 4 ta muhim kriteriyaga e'tiborni qaratdi. Birinchisi, arzon narxda bo'lishi, ya'ni ham ishlab chiqarishda, ham xaridor uchun. Ikkinchisi, ishlash ko'rsatkichi yuqori va foydaliligi jihatidan. Uchinchisi, samarali bo'lishi va 4-chisi albatta xavfsiz bo'lishi. Keling, ularni har birini batafsil ko'rib chiqsak. Qanchalik arzon mashina ishlab chiqarilsa, uni shunchalik arzon sotish va uning ortidan kattaroq foyda ko'rish mumkin. Cybertruck bu avtomobil ishlab chiqarish sanoatida transport texnikasi murakkabligidan voz kechishning yaqqol misoli hisoblanadi. Cybertruckda panellarni shtamplash sexlari va bo'ya sexlari ham mavjud emas. Cybertruckning ramkasi zanglamaydigan po'latdan yasalgan va o'sha ramkadagi ortiqcha panellardan voz kechilgan holatda mashinada ko'proq bo'sh joylar yaratilgan va bu o'z o'rnida mashina vaznini yengillashtirdi. Cybertruckning korpusi bitta to'liq po'lat listidan yasalgan va u lazer orqali kesiladi. Shtamplash uskunalari esa juda ham qimmat va sekin ishlaydi. Bu narsa Cybertruckga kerak emas. Bo'yoqlash sexlari ham juda qimmat va ko'p vaqtni talab qiladi. Bu ham Cybertruckga kerak emas. Xo'p, gap qanaqa summa haqida ketyapti? Bir maqolada o'qib qoldim. Ford Hindistondagi zavodiga o'sha ranglash jarayonini tezlashtirish maqsadida $500 million sarmoya qilgan va bu sotuvlar hajmini 2 marotabaga oshirdi. Faraz qilyapsizmi? Shunchaki ranglash jarayonini tezlashtirish natijasida sotuvlar hajmi 2 marotabaga oshib ketdi. Bularning barchasi Cybertruckga kerak emas, chunki bular kapital xarajatlarini sezilarli darajada kamaytiradi. Endilikda esa o'sha ranglar qurishini ham kutishga hojat qolmaydi. Gap shundaki, Cybertruck avtomobil ishlab chiqarish sanoatini boshdan oyoq o'zgartirib tashlamoqda. Siz bo'lajak xaridor sifatida mashinangiz rangsiz bo'lishini xohlarmidingiz? Ha bo'lsa plus, yo'q bo'lsa minus deb izohlarda yozib qoldiring. Gap unumdorligiga kelib taqalganda, ko'pgina oqlona xaridorlar mashinalarning funksiyalari uchun sotib olishadi va bu kabi xaridorlar nimaga asosan pikap sotib olishadi? Albatta, ularning funksiyalari uchun. Masalan, uskunalarimni ko'tara oladimi, velosipedimni joylashchi va karvonimni tortish va hokazo. Shu tomonlama ham Cybertruck imkon qadar foydali bo'lishga harakat qilmoqda. Vaqt o'tgan sari ranglar parchalanadi, panellar esa egiladi. Cybertruck esa bu ikkala holatni ham bekor qilmoqda. Mashinaning har bir joyidan unumli foydalanishgan, masalan, orqadagi qopqoq xavfsizlik va qulaylikni ta'minlaydi. Gap shundaki, Tesla dizayn va egzoskeletning har xil funksiyasi, xususiyatlari va qulayligi uchun
mumkin bo'lgan barcha narsalar haqida o'ylashgan va shu tomonlama ham boshqalar kibertrakka teng kela olmaydi. Bu mashinaga o'zingiz uchun muhim deb hisoblagan qanaqa qulaylik yoki funksiyani qo'shgan bo'lardingiz? Tesla'ning elektr quvvati va akkumulyator texnologiyasi sinfdagi eng yaxshisi hisoblanadi va bu borada hech qanaqa bahs bo'lishi mumkin emas. Chunki Tesla o'z raqobatchilaridan bir necha yil oldinlab ketgan va Cybertruck'ning 500 milya yoki 800 kilometrdan ortiqroq masofa bosa olish imkonini uni yana omad sari olib bormoqda. Marmar ko'rinishidagi panel aslida vaznni kamaytirish uchun qog'ozdan foydalanilgan. Yana bir uning samaradorlik jihati shundaki, 1 milya uchun sarflangan elektr quvvati narxi boshqa har qanday benzin bo'ladimi yoki dizelmi, ularning narxiga qaraganda ancha arzon bo'ladi va bir martalik quvvati bilan har qanday elektr transport vositalaridan ko'proq masofani bosa oladi. Hozirgi vaqtda Tesla eng xavfsiz, ikkinchi o'rinda ham, uchinchi o'rinda ham ular dunyodagi eng top o'rinlarni egallab olgan. Tesla'ning S, 3 va X modellari 3 ta eng xavfsiz sinovdan o'tgan mashinalar hisoblanadi. Tesla xavfsizligiga jiddiy e'tiborni qaratdi va shafqatsiz bo'lishiga qaramay, Cybertruck eng avvalo birinchi navbatda xavfsizlik uchun ishlab chiqarilgan. Balkim siz o'sha bolta bilan urilgan jarayonni ko'rgandirsiz. Ha, po'lat kuchli, o'z navbatida Cybertruck ham kuchli bo'ladi. Nice. Now I have the Cybertruck. Qaytib ko'rib chiqadigan bo'lsak, Tesla Cybertruck barcha funksiyalar jamlanmasi hisoblanadi. Tesla kompaniyasi Cybertruckni yaratishda hammasini noldan boshlagan va ularda 4 ta talab bo'lgan. Birinchisi arzon narxda bo'lishi, ham ishlab chiqarishda va xaridor uchun. Ikkinchisi esa foydalilik va unumdorlik jihatidan. Uchinchisi samaradorlik bo'lishi va to'rtinchisi albatta xavfsiz bo'lishi. Bularning hammasi bir joyda yig'ilgan. Uning narxi 39.900 AQSh dollardan boshlanadi va bu narx diapazonida Cybertruckdek ko'p funksiyaga ega bo'lgan boshqa avtomobil ishlab chiqaruvchilar tomonidan hech qanaqa takliflar mavjud emas. Bir narsa meni juda ham qiziqtiradi va xavotirga soladi. Nimaga ko'pchilik o'sha airbag xavfsizlik funksiyasini o'chirib qo'yishadi? Axir ularga o'zlarining hayotlari muhimroq emasmi? Xulosa o'rinda nima deyish mumkin? Cybertruck ko'p qirrali mashina ishlab chiqaruvchilar uchun endilikda namuna bo'lib qoladi. O'z o'rinda esa iste'molchilar sifatsiz va unumdorligi past bo'lgan mashinalarni sotib olishni bas qilishadi. Qaysar avtomobil ishlab chiqaruvchilar esa Tesla'ni qanday qilib tushli qilayotganligini ko'rib xavotirga tushadi. Boshqa birlari raqobatni saqlash maqsadida Tesla'ning dizaynini ko'chirishni boshlashadi, ammo qolganlari uchun esa juda ham kech bo'lgan bo'ladi. Hozirda Cybertruck uchun 3 xil kategoriyada buyurtmalar qabul qilinmoqda. Birinchisi bitta dvigatel 39.900 AQSh dollari, ikkinchisi 2 ta dvigatelli 49.900 AQSh dollari va uchinchisi 3 ta dvigatel 69.900 AQSh dollari. O'zi umuman AQShda pikap mashinalariga talab juda yuqori va bir yilda taxminan 2 million tagacha pikaplar sotiladi va Maskning aytishicha o'sha Cybertruckning 2019-yilda qilingan prezentatsiyasidan 2 kun o'tib unga 146 ming ta oldindan buyurtmalar kelgan va hozirgi kunda esa bu buyurtmalar soni taxminan 1 milliondan ortib ketdi deb aytishmoqda. Va Tesla investorlarining fikriga ko'ra bu juda ham yaxshi yangilik, chunki mavjud avtopromlar uchun g'oya aniq. Yo, Cybertruckning dizaynini ko'chirish yoki bankrot bo'lish. Xo'p, sizning fikringizcha boshqa avtopromlarda Cybertruckning dizaynini ko'chirishga majburlashadimi? Chunki uni ishlab chiqarish har tomonlama qulay va samarador. Birinchi o'rinda narx jihatidan yoki men aqldan o'zganga o'xshaymanmi?
fikringizni izohlarda kutib qolaman. Biz tayyorlagan video agar sizga yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosing va bizning kanalga obuna bo'ling. Qanaqadir yangi fikr va takliflaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Tez orada yangi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.